Tanisizlar, Fransiyaning prezidenti Macronmi, Macronmi? Bu Alloh urgan bandi. Buni qo'lidan hech narsa ish kelmaydi. Dagi mana mashin musurgan. Ushlab qololmayapti. O'zbekiston musulmonlar idorasi Fransiya bilan bog'liq mojarolarda hissiyotga berilmaslikka chaqirdi. Bu bayonotni hukumatning mavqeyi deb qabul qilish mumkinmi? Davlat xavfsizlik xizmatining sobiq binosi boshlang'ich 1 so'm narx bilan sotuvga qo'yildi. Endi ichki ishlar xodimi ham niqobsiz fuqarolarni jarimaga tortishi mumkin. To'ylarni to'yxonalarda o'tkazishga 1 oktyabrdan ruxsat berilgan. Ammo bu haqida nega bugunga kelib endi xabar qilinmoqda? O'zbekiston musulmonlar idorasi fransuz jurnali bo'lmish Charlie Hebdo tomonidan Muhammad payg'ambarning karikaturasi chop etilishini xalqlar o'rtasidagi o'zaro totuvlikni buzishga qaratilgan fitna hamda odamlarning diniy e'tiqod bilan bog'liq his-tuyg'ularini oyoq osti qilish deya baholab bayonot bergan va bir vaqtning o'zida O'zbekiston musulmonlarini bo'layotgan voqealarga nisbatan tajovuzkorona emas, balki payg'ambar alayhissalomga xos bosiqlik va zukkolik bilan munosabat bildirishga chaqirgan. Fransiyada tarix va geografiya o'qituvchisi Samuel Patinning 18 yashar migrant tomonidan o'ldirilishi ortidan prezident Emmanuel Macron mamlakatning so'z erkinligi, jumladan karikaturalardan voz kechmasligini ta'kidlagan va Charlie Hebdo karikaturalari Fransiyaning turli shaharlaridagi binolarda ommaga namoyish etilgan edi. Oqibatda Yaqin Sharq mamlakatlarida Fransiya va fransuz tovarlarini boykot qilishga chaqiriqlar avj olgan. Bu da'vatga ayrim o'zbekistonliklar ham qo'shilganlar. Ijtimoiy tarmoqda bir qator o'zbekistonliklar prezident Macron portretini tahqirlayotgani tasvirlangan surat va videolar tarqalgan. Musulmonlar hissiyotini qo'zg'ash va diniy qadriyatlarni haqorat qiluvchi har qanday holatni qoralashini ta'kidlagan musulmonlar idorasi o'zbekistonliklarni hissiyot bilan emas, balki tafakkur bilan ish tutishga chaqirayotgan hamda Turkiya va Pokiston kabi davlat rahbarlari Fransiyaga nisbatan keskin bayonotlar bilan chiqayotgan bir paytda O'zbekiston hukumati Fransiyada yuz bergan holatga nisbatan biror rasmiy munosabat bildirmagan. Bir vaqtning o'zida ayrim kuzatuvchilar rasman hukumatdan mustaqil tashkilot bo'lmish musulmonlar idorasi bayonoti masala yuzasidan hukumatning bilvosita mavqeyini anglatishini ta'kidlaganlar. O'zbekiston rasmiy doira vakillaridan Milliy tiklanish demokratik partiyasi yetakchisi Alisher Qodirov holat bo'yicha birinchilardan munosabat bildirib, milliardlab inson qat'iy ishonch qo'ygan payg'ambarni haqorat qilish so'z erkinligi hisoblanadigan bo'lsa, Emmanuel Macronni nazarda tutgan holda nega 5 yilga ishonch bildirilgan prezidentni haqorat qilishga yo'l qo'yib bo'lmasligini savol ostiga olgan. Ijtimoiy tarmoqda esa marhum Islom Karimov hukumati o'zbekistonliklarning o'zga din vakillariga nisbatan nafrat va adovat qo'zg'ashga urinishiga tek qarab turmagani, shuningdek bu masaladagi xalqaro mojarolarga o'z munosabatini bildirib kelgani yodga olingan izohlar ko'zga tashlangan. 2015-yilda yana Charlie Hebdo jurnali e'lon qilgan karikatura bilan bog'liq yuz bergan terrorchilik harakatiga nisbatan Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita o'z munosabatini bildirgan edi. O'shanda qo'mita payg'ambarlar shaxsini behurmat qiluvchi masxara rasmlarni nashr etish insoniylikka zid ekanini bildirgan, ammo bu hech qachon tinch aholining o'qqa tutilishiga sabab bo'lmasligi lozimligini ta'kidlagandi. Ayni material tayyorlanayotgan bir vaqtda Ichki ishlar vazirligi ijtimoiy tarmoqlarning o'zbek segmentida turli radikal, diniy ekstremistik va islom diniga yot g'oyalarni targ'ib qiluvchi ma'lumotlar tarqatayotganlarga ogohlantirish bilan chiqqan. Vazirlik bayonotida bunday shaxslarning jazavaga tushish sababi ochiq tilga olinmasa-da, radikal, diniy ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qiluvchi ma'lumotlarni tayyorlash, saqlash va tarqatish respublika qonunchiligida belgilangan javobgarlikka tortilishiga sabab bo'lishi ta'kidlanadi.
Davlat xavfsizlik xizmatining poytaxt Toshkentning Sayilgoh ko'chasidagi sobiq binosi 1 so'm boshlang'ich qiymatda sotuvga qo'yildi. Prezident imzolagan davlat ishtirokidagi korxonalarni isloh qilishni jadallashtirish hamda davlat aktivlarini xususiylashtirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonga ilova qilingan ro'yxatda DXHning sobiq binosi nomi ham ko'zga tashlanadi. Farmon bilan shuningdek muqaddam Gulnora Karimovaga tegishli bo'lgan Sijjak dam olish maskani va xalq orasida Malika nomi bilan tanilgan bozor hududidagi binolarning ham xususiy tadbirkorlarga sotish ko'zda tutilgan. Prezident Mirziyoyev xususiylashtirish to'g'risida ko'plab farmonlar chiqarilganiga qaramay, davlatga tegishli ko'plab muassasa va obyektlar na davlatga, na tadbirkorga foyda keltirmay kelayotganini ta'kidlagan. 2018-yil dekabr oyida prezident Mirziyoyev DXHning yangi qurilgan binosini ochib bergan edi. У вас маска нет, из-за этого. Хорошо, это просьба, да, государство? Какая просьба? Кто хочет, тот ходит в маске. Кто не хочет, тот не ходит в маске. Ichki ishlar xodimi endilikda jamoat joyida niqobsiz yurgan fuqaroni jarimaga tortishi mumkin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilgan yangi qo'shimcha va o'zgartirishlar bilan ichki ishlar organlari xodimlariga ana shunday vakolat berilmoqda. Bunga qadar ichki ishlar xodimi jamoat joyida niqobsiz yurgan fuqaroni davlat sanitariya nazorati organlari xodimlari ishtiroksiz mustaqil javobgarlikka tortish vakolatiga ega emas edi. Shuningdek, kodeksning 54-chi moddasiga qo'shimchalar kiritilib, karantin qoidasini buzish tushunchasi kengaytirilmoqda. Endilikda karantin vaqtida shifoxonadagi ichki tartibga rioya etmaslik, davlat sanitariya nazorati organlarining tibbiy tekshiruvdan o'tish va davolanish, karantinni o'tash uchun belgilangan joylarga yetib borish va ushbu joylarni belgilangan muddat davomida tark etmaslik, kasallik yuqish xavfi mavjud bo'lgan davrda muloqotda bo'lingan shaxslar va borilgan joylar haqidagi ma'lumotlarni oshkor qilish to'g'risidagi yoki boshqa qonuniy talablarni uzrli sabablarsiz bajarmaslik kabi xatti-harakatlarga ham javobgarlik belgilanmoqda. Bundan tashqari ichki ishlar xodimlariga karantin vaqtida transport vositalarining harakatlanishiga cheklovlarni buzgan haydovchilarning avtomashinalarini ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ish ko'rilgunga qadar ushlab turish vakolati ham berilmoqda. Respublika maxsus komissiyasining 30-sentyabrdagi yig'ilish bayoniga asosan to'y marosimlarini to'yxonalarda o'tkazishga 1-oktyabrdan ruxsat berilgan. Bu haqda koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zosi Botir Qurbonov oradan deyarli 1 oy o'tib, 28-oktyabr kuni ma'lum qilgan. Qurbonovning so'zlariga ko'ra, to'yxonalardagi marosimlar 30 kishidan ko'p bo'lmagan va sanitariya-gigiyena talablariga qat'iy rioya etilgan holda o'tkazilishi lozim. Biroq Qurbonov bu haqida nega o'z vaqtida ommaga xabar berilmagani sababini izohlamagan.